Assalomu alaykum, qadrli sports sayti muxlislari, Dangal loyihasi navbatdagi son. Biz rang-baranglikni davom ettiramiz va bugungi suhbatdoshimiz juda ham ko'plab kurash muxlislarini talab va istaklaridan kelib chiqib, vohada eng taniqli polvonlardan biri bo'lgan, ya'ni to'y kurashlarida yengilmas va eng ko'p hayp bo'ladigan, eng ko'p komment, eng ko'p muxlis, eng ko'p xeyteriga ega bo'lgan Zohid Polvon nomi bilan tanilgan Abduzohid Husaynov bo'ladi. Assalomu alaykum. Aka, taklifimizga yo'q demay kelganingizga kattakon rahmat. Avvalambor intervyu oldidan sizni topish o'zi bo'lmadi. Bir u to'yda, bir bu to'yda shu to'ylar tugashini kutdik. Yaxshi, baxtimizga to'ylar tugab, mana kelib qoldingiz. Tayyor bo'lsangiz, suhbatni boshlaymiz. Xo'p, siz endi vohalik muxlislar, umuman to'y kurashlarini O'zbekistonda auditoriyasi juda ham kattada, lekin u bo'lakcha. Ijtimoiy tarmoqlar qiroli, Surxondaryomizning faxri Zohid Polvon, bitta g'alaba sanasiz. Sizni tanimagan boshqa auditoriya uchun men xohlardim o'zingiz haqingizda birinchi batafsil ma'lumot bilan boshlasak, Zohid Polvon nechanchi yil qanday oilada tavallud topgan? Men Surxondaryo viloyati Uzun tumani Beshkapa mahallasida tug'ilganmiz. Biz oilaviy 1998-yilda. 1998-yil 11-13 noyabr kuni. Biz oilaviy kurash muxlisimiz. Mana shu darajagacha yetishishga birinchi otam sababchi. Bizning yoshligimizdan kurashlarga borardi. Endi qanaqadir vaziyatlar bo'lib, mana musobaqalarga tushadigan vaziyatlarimizda biz pasport ma'lumoti, o'zgina pasport ma'lumoti bo'lgan. Bu degani 20 yoshgacha pasport ololmagan. 20 yoshgacha. Ya'ni shunda vid na zhitelstvo deydi, ya'ni yashash uchun guvohnoma berilgan, jigaring pasport. Bor edi-da, lekin masalan O'zbekiston fuqaroligi yo'q edi. Biz musobaqa tusha olmas edik. Endi sal ozgina bir hayot tinovlari bilan shu otamning mazasi bo'lmay qolganligi uchun shu ro'zg'or tashvishi boshimizga yetib tushganligi tufayli shu qo'limizdan kelgancha shu to'y kurashini maqsad qilib shu yerlarda shuni davom etganmiz. Allohga shukr, mana hozir shu to'yni orqasidan hamma narsaligim bo'ldik. Mana yaxshiyoqmi, to'g'ri, masalan biz mana musobaqalarga borib narsalar qilib O'zbekiston madhiyasini yangratib aytganimiz, lekin qaysi davlatga borsak O'zbekistondanman deb kurashib, Xudoga shukr, qaysi davlatdan bo'lsa bor, mashina borman. Yana to'y kurashdan ham musobaqalar, masalan, ichkilini o'rtasiga bo'lsa borib olib kelamiz. Mikrofonni oldin ochib qo'yingiz. U masalada agar iloji bo'lsa albatta mana shu yerga shu videoni ham qo'yib ketaman. O'sha Tojikistondagi kurashlaringiz, Qozog'istondagi, Qirg'izistondagi o'sha 10 ming, 15 ming odamning ichida haqiqatan ham insonda faxr tuyg'usini uyg'otadi. Men shu o'rinda izoh berib o'tib ketay. Nima uchun aynan Zohid Polvon bilan suhbat qurishni juda ham istaganimni, bu haqiqatan ham o'rganilmagan personaj va biz o'zbek xalqimizni o'zi umuman o'zbeklarni asl belgisi sanalgan, xuddi osh kabi asl belgisi sanalgan kurashni hozirgi kundagi Zlatan Ibrohimovich bo'ladi bu yigit. Hali videolarni joylab boramiz intervyu davomida sizni tanimagan odamlar yana ham yaxshiroq tanib olish uchun. Zohid Polvon. Bu nomni bunaqa tez, masalan siz hali juda ham yoshsiz, 1998-yilda tug'ilgansiz. Bu qadar tez omma orasida mashhur bo'lib ketishi, doim asosiy tovoq uchun gilamga chiqishingiz, buni siri nimada? Juda qisqa vaqt ichida. Mana bizda masalan kimdir farzandiga sunnat to'y beradigan bo'lsa, kurash qiladi. Bu degani masalan 10 ming odam bilan 5 ming odam boradimi, shu kurashga tomosha qilish uchun boradi. Mana shu kurashlarda kurashib, shu masalan endi boriki bir joyga bir kunda 3 ta kurashib bo'lib qolgan. Bir kunda. 3 ta joyda. 3 ta joyda. Masalan, bir Surxondaryoning 3 ta tumanida. Masalan, boriki Uzun, Sarasiyo, Denov. Mana shunaqa. Bizda endi shu kurash orqasidan hamma narsaga shu kurash orqasidan yetdik. Mana hozir shu aka-ukalarimizdan, do'stlar, ayniqsa shu musofirdagi o'zbek aka-ukalarimiz, Tojikistondagi, Qirg'izistondagi, Qozog'istondagi ham bor. Shu mana o'zbek man degan odamlar hammasi masalan yozadi, telefon ham qiladi. Endi nima desam bo'ladi? Kimgadir qanaqa tomonlama yoqqanmiz, Xudoga shukr, hammasi yaxshi.
O'zi umuman sportni mana shu to'y kurashlarida tushasiz-ku. Men ancha kuzatdim bu sport turini va bu judoga ham o'xshamas ekan. Bu kurashga ham o'xshamas ekan. Bu biroz boshqacharoq narsa ekan. Shaxsan menda masalan taassurot qoldirdi. Bu umuman absolyut boshqa sport turi. Mana bu milliy kurashimiz bu bizning ota-bobomizdan qolgan. Bu ota-bobomiz bizdan oldinlar ham bu narsada kurashgan. Bu masalan bizni or uchun kurashganmiz biz o'zbek xalqi bu narsa uchun. Or deganda biz masalan nima bu? Shu o'zimizni birovdan kam bilmaganligimiz uchun. Masalan, biz buna nima desam bo'ladi? Buna joy kelgan davlat-madavlatlar bo'lgan, narsa bo'lgan. Bu oddiy viloyatlar viloyati bo'lgan, qishloq-qishloqlar ham bo'lgan, ota-bobolar shunaqa bo'lgan. Bu o'zaro bir do'stlik, bir o'zaro kuch sinashlik, mana shunaqa narsalar bo'lgan. Bu juda yaxshi narsa. Biroq-biroqni masalan do'st orttirasiz. Mana masalan kurashga kirib kelgan bo'lsam, men ko'p insonlarni uchratdim. Yaxshi insonlarni, aka-ukalarni, olonlarni, juda zo'r insonlarni masalan. Men faxrlanaman bu sportdan. O'zi juda erta boshlagansiz to'ylarda kurashishni. O'zi qaysidir sport turi bilan shug'ullanganmisiz buning uchun? Hozir ham shug'ullanasizmi? Qaysi yo'nalishda? Men endi masalan buni kech shug'ullanganman, shug'ullanishga. Necha yosh? Kech necha yosh? Men 17-18 yoshdagi shug'ullanganman. Давай. Unga qadar tushib yurgansiz-ku to'g'ri. Qadar har kuni kurashardik. Endi biz aytmagan edik. Pasport tufayli biz endi uzun-uzida post bor edi. Bu post yana masalan chiqish, kirish men chegara zonadan kirardim. Sherlarimizga pasport so'rardi. Shu vaqtlar biz sherdan chiqilmay qolgan kunlarimiz bo'lgan. Biz rayondan chiqilmay qolgan, rayonimizga borishga ham yo'lda chiqilmay qolgan paytlarimiz bo'lgan. U paytda maktabda o'qiyardik, dokumentimiz o'xib qoldi. Masalan, avvalgi o'g'limni o'tayotgan bo'lsa, keyin masalan, pasport tashib olgandan keyin, pasport olgandan keyin biz o'tilmay qoldik. 16 yosh, 17 yoshdan keyin boshlanadi pasport masalasi. Keyin mahalladan qog'oz olib, narsa qilib, keyin sal hayotdan o'sdim. Bobo'y pichib, saxir kasallar bo'ldi. Shundan biz endi bizga ko'proq kurash nima aytaman, bir kuni 3-4 kurash bo'lsa. Ya'ni siz deyarli sport turi bilan shug'ullanmasdan turib, hozirgi Zohid polvon darajasiga chiqqansiz. Endi qildik, bunga ham masalan to'g'ri. Bu darajaga yetsam, uyda ham qilardik, otam qo'ymasdi, turg'izib yugurtirardi. Masalan, endi shu darajaga ko'tarilgandek, hozir yaxshi rahmat, xo'shki. Bu yerda Qashqadaryoda, uzunda Toshkentda do'stlarimiz bor. Bu yerda masalan qayerga borsak sharoit bor hozir. Qilib yuribmiz. Endi u mahallaga bizga shu nima desa bo'ladi, ayni chiqqan mahallamiz bir musobaqaga tushish kerak bo'lgan mahallalari bizda variant bo'lmagan. Chunki biz bu musobaqada men salgina uzoqroq bo'lganligim sababli endi masalan bu narsa nima desa bo'ladi, hozir ko'pchiliklar nimaga musobaqaga tushmaydi bu. Har bir sportchi hayotda bitta maqsad bo'ladi-da, bir jahon chempioni, Osiyo chempioni masalan, Olimpiya chempioni bo'lgisi keladi. Sportga kirgan odam. Endi masalan men oilada o'zim kattaligim uchun men Rossiyalarga borib ishlab kelgan joyim bo'lgan. O'sha Podmoskvada chastni ishlagan. Masalan, chiqib yashadim. 7 sinf tugatib, 2 Rossiyaga keldim. Uni batamom dokumentsiz bo'ldim. Bu arada esa maktab ham dokument bermadi, kollej ham bermadi. Qaytadan o'qib, qaytadan bu narsalarni qilib qaytadan. 7 sinf bolasi uchun buncha yuk og'irlik qilmaydimi yil kelgan? Endi bu ro'zg'orda hayot tashvishi. Men lekin faxrlanaman bu qilgan ishimdan. Chunki mana hozir otam olamdan o'tdi. Alloh rahmat qilsin. Qanchadir qissam deganib o'tirmayman, lekin men ham bu dunyoga masalan kelib, shu esim tanigancha shu otam tufayli kelganman bu dunyoga, Alloh avvalom Allohdan. Men faxrlanaman qilgan ishimdan. To'g'ri, jahon yoki olimpiada chempion bo'lmasligi mumkin. Lekin shu jahon olimpiadachilar qolgan olqish oldim deb o'ylayman. Xo'p, Qashqadaryo va Surxondaryoni polvonlar yurti deb atashadi. Nimaga boshqa viloyatlar emas, aynan Qashqadaryo Surxondaryoni? Endi bizda ota-bobomiz mahallalarida juda ko'p kurash bo'lgan bizda. Endi masalan kimgadir mana vodiyning o'zini kurashi bor. Masalan, bir o'zini nimadir yaqin ollari bo'ladimi? Bizda shu to'y qilgan odam har bir masalan siz masalan bir farzandingizga to'y qilmoqchi bo'lsangiz, kurash bergan.
Bu bizde ödünümüz deyip koyun da. Kısası şu kıraşış, or, talaşış bu. Bu oyun de biz için. Mesela oyun mesela ne mi bu? Hayatın bir bölge. Bu hayatı biz için bir, bu cidden bir, mesela kimde ne madan da mazlaka damal ediyorsa biz de halk şunları damal alalım. Bir de mesela kum narsalar gibi talaşış bulalı. Var ki mesela şuna kadar mahalleler böyle ki mesela burada yakasını işlemeyen insanlara çabuk doğruya çıktın. Or degen cahide değil mi? Biz de bu ne? Or degen de biz ne manur bir tabi? Or ertene gün biz de yanımızda oylamız, yanımızda gider, mahallemiz, ki mülayatımız, ki mesela devletimiz. Bunlar ise yakışır. Birinci mette tuy kuraşıydı, kuraşkanızı istiyorlar mı? Kuraşkanızı istiyorlar mı? Kim bilen mi bugün? Otama bugün. Yaş balaydı ben esin. Ben bundan aldım alışkendir mi? Esiz de bağırın. Esin de bağırın. Kreşke bağırın ama otanımız veki oluyor. Şimdi... Baka oladı o adezden olsun. Haa. Baka oladı. Yetide kreşke mi? Bir kün ne uzadı? Yetide kreşke mi? Sakkısını sen... O da yine akşalar balığını çıkıp gitti. Hem de ki otan soğuk bir gende. Sen yer misin ama çim varsan deyip. Mesela bu uzunsu geldi. Şuna kadar. O da balığını yakılıp koydun deyip. Lakin kütmeyen derslerimiz bugün. Şu ad dedikten şu derslere Allah da bir yanı gibi hesap şükür değil mi? Bu dereceye yetişimde uzun mu sana bilme gelme. Bu derece değil mi? Mesela şunca toy kıraştık, kıraştık. Çoğu kirli yıkıttık, yıkıldık. Dedi ki kolay göçümüne halkımız kursan. Çıkarsa mesela şunca kıraştık veriyorsak bir tane sökülüyor. Hemen kayrıya varsak o da gelen rahmet dedi şundan kursanımız. Tamam. Ne demek böyle siz? Polvonlarni polvonlar haqidagi tushuncha haqida men juda ko'p badiiy kitoblar o'qiganman. Buni menimcha bizning kuzatuvchilarimiz ham juda ham yaxshi biladi. Polvon deganda boya aytganingizdek or uchun tushadigan va o'sha moddiy manfaatni oxirgi o'rinda ko'radigan insonlar tushunilgan aslida. Lekin so'nggi yillarda bu menimcha ko'pchilik yoqmasligi mumkin, lekin bu narsani menga aynan shu sohada bir necha 10 yildan beri ishlayotgan boya sizlarni aytgan jurnalist akamiz shu aka albatta savolni berishimni so'radilar. Va biroz shu narsa yo'qolgandek, hozir oriyatdan ko'ra kurashda ko'proq moddiy manfaat ko'rilayotgandek tuyulyapti, hatto to'y kurashlarida ham degan fikr ham yo'q emas. Shu haqida fikringiz qanaqa? Mana endi mana tan olasizmi? Hozir baribir moddiyat birinchi o'ringa o'tayotganini. Mana endi masalan mana sportchilarimiz, mana men o'zim Toshkentga kelib tirnoqqa qilaman masalan manada. Kelib yuraman. Boringki masalan o'zimni uyim masalan bo'ladigan bo'lsa, menga masalan qiyin emas. Agar bir kvartiran turadigan bo'ladigan bo'lsak, bir bola 100 dollar kvartira turadi masalan. Bo'lmagan 4 ta bola bo'lsa, 400 dollar kvartira oladigan bo'lsa, yo masalan men turishim, endi bu yerda yillab turib qiladigan bo'ladi. Ana endi oyiga u yeydi, ichadi. To'g'ri masalan, ba'zi bir ota-onalarimiz bor, iloji bor, imkon bor, yetkazib beradi. Ba'zi oilalarimiz bor, qo'li qora. Masalan, buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Qo'li qora degan narsa to'g'ri, masalan, olmasdan. Buning farzandi ko'p, narsasi ko'p. Endi bu Toshkentga kelganda ham oyiga 4-5 ming xarajat bor u bolalarda. Ya'ni to'y kurashiga tushadigan asosiy tovoq uchun tashlashadigan bolalar haqida gap ketyapti hozir. Ana endi u boradi, nima qiladi? Masalan, uni ham tirikchilik. Unda masalan endi masalan tirikchilik deganda tirikchilikda uyati yo'q. Kimdir ana musofirga borishlar, taklifkalarimiz. O'zbekiston bu bo'lsa masalan uzundan kelib Toshkentga ishlaydigan bolalar va akalarimiz bor masalan da. Ular oilasi uchun ro'zg'or uchun yuribdi. Nima o'qiyotganlar masalan hamma ro'zg'or uchun yuribdi masalan. Lekin biz agar o degan narsaga keladigan bo'lsak, Qashqadaryodan bitta bola keldi, Termizga keldi, polvon. Surxondaryolar kelsin deyapti deganda Surxondaryoga biz ko'chib boramiz. Buni or desak bo'ladi. Masalan Qashqadaryoga chiqib chiqmayapti, Surxondaryoda yo'q bo'lsa biz boramiz. Bizga bir narsa qo'yishni hech kim masalan o'z otiga chiqib qo'ymaydi, 5 million, 10 million degan. To'g'ri masalan. Men to'y qiladigan bo'lsam havas qilib zot qo'yaman. Masalan ehson qilaman. Endi ehson degan masalan shu kurashga qo'yyapti shu zotni, masalan bizga tashlaydi uni. Bizga tashlagandan keyin masalan kurashyapmiz, masalan biz ham mehnat qilamiz, bu zotni. Yo'q, sizni mehnatingiz halol zotni, halol hammasini. Savol unda bo'lmayapti, siz savol. Tushunib turibman, siz aytayotgan savolingiz zotga ko'proq qiziqyapti deyapsiz. To'g'ri yo noto'g'rimi gapim? Ana endi to'g'ri masalan zotga qiziqish degan narsa. Biz sizga ham tushuntirib keldim. Kimnidir iloji borligidan, kimgadir shu narsa zarur. Shunga masalan nimadir qilib ishlash kerak. Uni kuni o'tish kerak. Masalan, kelib Toshkentga yashashni o'zi bo'lmaydi, tarafga qilishni o'zi bo'lmaydi. Masalan, hammamiz oilamiz bor. To'g'ri. Hammamiz yeymiz, ichamiz, masalan, siz ichasiz, mana bu yerda yurganman, o'zingiz o'zingiz yurganingiz yo'q. Mana mehnat qilyapsiz, rohatini olyapsiz. To'g'ri.
Masalan mana Toshkentga keladigan o'qigan masalan aka-ukalarimiz, do'stlarimiz mana katta katta manfaat masalan katta ishdagilar ham ishlayapti, oyligini olyapti. O'qiganlar ham masalan shu. Masalan Qorashga keladiganlar ham shu. Mana musofirga kim oilamizdan ketkimiz keladi masalan. Siz ketkingiz keladi oilangizdan yonib. Yo'q. Shaxsan ketkim kelmaydi. Oilamdan yonib. Lekin u insonlar ham borib nima uchun ishlayapti? Oilamga, bola-chaqamga ertangi bolamni o'qitish sharoit qilaydi. To'g'rimi? Bu o'zga davlatga borib mehnat qilib yuribdi. Shu nima uchun? Ro'zg'or uchun. Bu yigitlar ham nima qilyapti masalan? Polonlar ham masalan boryapti. Buni tirikchilik deyapti, to'g'ri. Og'ir degan joyda ham sizga aytaman. Og'ir Tojikistonda ikkita polon kelsin, biz sizga pul qo'ymasak, zot qo'ymasak hammamiz olishamiz. Men mana shunga aqlim yetadi. Surxondaryo, ne turli Surxondaryo. O'zbekistonda lubbay polonni shunday olishadi. Masalan Toshkentda yurgan bo'lsak ham mana shunday tozadan ikkita bola kelib turibdi O'zbekistonliklar deb so'rayapti dedim. Iloji yetmayapti, qolganlar biz hammamiz ko'chib boramiz. Netopka ham men bitta menamiz, mendan bo'laklar. Shunaqa yigitlar bor. Demak, hozir Zohid polvon or bilan tovoqni darajasini zo'r tushuntirib berdingiz menga. Men masalan tushundim hozir. Xo'p, u to'y kurashlarida davraga kirib keladigan paytingiz bo'ladi-yu, shu boshida duo qilinadigan payt. O'shanda polvonlar nimani his qiladi ichidan? Odam qarab turibdi, shuncha odam. Birinchi shubhada g'urur. Biz ziyanada O'zbekda g'urur bo'ladi. Biz to'g'ri kimdir zot deb narsa deb biz birinchi yiqilishdan qo'rqamiz. Endi kirib kelganda odam masalan shaxsan men davraga kirib kelsam faxrlanaman o'zimni. Nimaga faxrlanaman? Shunda shuncha xalq qarsaychaladi. Ukalarimiz yosh bo'lib kelib rasmga o'tishadi. Nimada faxrlanamiz? Shu birovga salgina bo'lsa o'rnak bo'lyapmiz degan narsadan faxrlanamiz. Salgina bo'lsa ham to'g'ri ba'zi bir yo'llardan ko'ra yaxshiroq deb o'ylaymiz. Ammo bizga farzandlarimiz ham qanaqa bir chempionlarni tutsa biz ham faxrlanamiz. Shu zo'r insonlar bir yaxshi faxrli bir bunaqa inson desa masalan albatta qishlog'imizdan shunaqa inson chiqadimi yo boshqa odam faxrlanadi. Bu narsa yaxshi narsa. Yo'q, u yomon yo'lda yurdi, yomon ish qilsa yo'qolsin deymiz masalan-da. Shuning uchun kim bo'lsa ham g'adimizda inson bo'laylik. Butun kurash davomida bir odam hal qiladi. Bu halol bo'ldi, halol bo'lmadi, yo bosdi, bosmadi. Bu qanchalik to'g'ri? Masalan, har bitta kurashda ham, judoda ham, boksda ham bitta emas. Davrani ichida o'sha oktagon deymizmi, maydon deymizmi, o'shani ichida bitta odam bo'ladi. Atrofida yana 4 ta odam o'tiradi buni baholash uchun. Lekin to'y kurashida bir paytda o'zi 5 ta 6 ta odam kurashsa ham bitta bakovul hal qiladi, bosdi, bosmadi. Bu qanchalik to'g'ri? Mana endi ko'p bular, bu o'zimizda ham bo'lgan. Masalan, joyga keladi, bir xil yonbosh tushgan bo'ladi, bir xil tushgan bo'ladi. Bir xilga yonboshiga masalan, hali endi masalan har bir insonda o'zini tushunchasi bor. Masalan, bir xil aytadi, ikki oyoq osmondan keldi, yonbosh halol beraman dedi. Kimdir bermayman dedi. Lekin mana siz to'y qildingiz, bitta bakovulni qo'yadigan bo'ladigan bo'lsangiz, shu to'yda shu bakovul aytadi, halol haromini ham i o'n savol, o'n savol deganda shu bolani qanaqa xato qilgan, masalan shu bolaga qanaqadir bir ko'yinda bir xilachilik bo'lsa, u bekorlik javob beradi. Unda masalan meni ham aybim yo'q, sizni ham aybimiz yo'q. Joyga kelgan masalan biz nima qilganmiz, nohaq nima qilganmiz, yana to'g'ri tushunib ketganmiz masalan. Yana bir prim qilganmiz, bir yot o'lgan joyi ham bo'lgan, oyoqda ishlab qo'ygan joyi ham bo'lgan, oyoqda ishlab yiqitgan paytlari bo'lgan. Joyga kelishda oyoqdan qaytarib yiqilib ketgan joylarimiz bo'lgan. Bekorlik halol degandan keyin nima deymiz endi? U bekorlik nimaga halol deydi? Chunki shukrona shu mikrofon unda. Voyana bakovullar gapirtirmaydi, mikrofonni bermaydi so'rasangiz ham. Ha, endi nima? Chunki deganimki, u davrani oldimi, shu odam halol deb, u insonlarimiz javob beradi. Bizda insonga masalan ya so'kishga nima gapirishga haqimiz yo'q, to'g'rimi? Inson masalan. Yo, bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Masalan, 3 ta hakam qo'yib, shuni yana ham professionalni olish haqiqatda hech o'ylab ko'rmaganmiz. Masalan, siz baribir yosh avlod vakilisiz. Siz o'sha katta polvonlar bilan ham kurashgansiz, ularni prime tugayotganda. Va mana hozir yangi yetib chiqayotgan yoshroq polvonlar bilan ham kurashyapsiz. Nima deb o'ylaysiz? To'y kurashlarida o'zingiz bilasiz, juda ham nizo ko'p chiqadi. Bu mushlashuvlargacha borib ketadi bu narsalar. Buni kuzatgan odam sifatida aytayapman. O'zimi mana shu hakamlik masalasini biroz keyingi darajaga ko'tarish vaqti kelmadimi, keyin deb o'ylaysizmi? Ya'ni kelmadimi kim? Mana bizga bekorlar ham aytayapti, blogerlarga ham aytayapti, blogerlar ko'pamiz ham ko'p. Otasiga rahmat, xizmat qilyapti xalqimizni mana ko'rasiz, kurashlarimizni juda bir keng tarqatdi. Mana masalan, jonli efirda olib berishyapti YouTube orqali. Joyga kelsa, musofirdagilar ish joyida ko'ryapti. O'zi qaynaqa davlat deb, masalan, yo bo'lsa uyda bir ish qiladigan odamlar prime efirdan uyda ko'ryapti-da. Endi bu nima desa bo'ladi? Juda bir qulaylik. Otasiga rahmat, shular mehnat qilyapti. Mana endi birlikda bekorlarimiz
Şu narsani yo'llab qo'yibdi. To'g'ri, bir to'yda 5 ta bekovimiz ham bor, bizda ham qo'yilyapti. Joy keladi masalan. Nega o'sha 5 ta bekovlar bilan bitta gapni gapira olmayapti? Hammani variant tahlil bo'lib qolyapti-yu. Shuni deganimki, o'zi qanaqadir ya ko'ngli bo'shliq qilyapti, ya bir masalan xato qilib qo'yibdi. Keyin nima bo'ladi? Oxiri kimda katta bosh bekovga majbur bo'ladi. Blogerlar borib qo'yib beryapti, masalan, olib tushib qo'ygan bo'lsangiz, keyin blogerdan o'zi qarab rishat qiladi. Bizda endi bitta narsa siz aytgan narsani rivojlantirishimiz uchun bizga ko'proq jiddiy qarashimiz kerak bekonlar va to'g'ri yo'llar borsak biz nasib qilsa yanada biz milliy kurash. Xo'p, men bu savolni bekorga berganim yo'q. Aynan sizning karyeringiz davomida men raqiblaringiz haqida ishlas aytmoqchi emasman, hurmat saqlagan holda. Men o'zim 3 ta epizodni ko'rdim. Siz halol urgan, halolmi, harom, men masalan bilmayman uncha. Lekin men halol deb o'yladim va halol urgan joyingizda yo'q, yonbosh davom etadi deganda 3 ta joyda shunday yig'ishtirib ketgansiz kurashmasdan. Bo'ldi, sanga dedim. Bo'lganmi shunaqasi? Bo'lgan. Xo'p, o'sha payt nima his qiladi polvon? O'sha kurashayotgan paytida, o'sha bakovulni biroz nohaqlik qilayotganini sezyapsiz. Masalan, sizlarki 20 yildan beri shuncha yurgan odamlarsiz. Bitta deb bilasiz qanaqa reshayni qaror chiqarayotganiga qarab turib, bugun nima uni ichidan o'tayotganini. Nimani o'ylaysiz o'sha payt? Ana shunda shu savolga javobim bo'ladigan bo'lsa, biz ko'nglimiz bo'shliq qilyapti. Ko'nglimiz bo'shlik nima? O'zimiznikiga yon bosib qo'yapmiz. Ya'ni Qashqadaryo, Qashqadaryoga, Surxondaryo, Surxondaryoga. Kesa, endi bu hadd emas. Agar u narsa deganlarsa hadd bo'ladigan bo'lsa, kurash davomida janjal yanalib ketadi. Ba'zi bir joyda bo'lib qoladi. Ba'zi birlari juda kam. Shu narsani nima qilib qo'yapmiz? Sal o'zimizdagiga yon bosib qo'yapmiz. Yo'q. Bu Surxondaryo, Qashqadaryo degan yo'q. Bu narsa yo'q narsa. Nimaga yo'q? Biz hammamiz ham aka-uka do'st bo'ladigamiz. O'zbekistonni qayerda bo'ladigan bo'ladi. Nu lekin shu narsa borligini ayta olasizmi? Endi kam bor. Lekin yo'q deya olmaysiz. Yo'q deya olmayman. Bor. U masalan nima uchun bor? Hammamiz qomsitgan, yemgan bandamiz. Xo'p, sizning foydangizga ham adashishganmi bakovullar hech? Bo'lgan. Ko'proq sizning foydangizga adashishganmi yoki ko'proq sizning zararingizgami? Yo'q, meni foydamga ham, joyi kelsa zarar. Qaysi biri ko'proq? Foydamni ko'proq qilgan. Men yashadim. Chunki menda bitta narsa bor. Qoyil, lekin shuni shunaqa javob berishingizni kutmagandim. Batafsil iloji bo'lsa. To'g'ri so'zdi, hech kim uni yashirmaydi. Masalan, u bo'lgan narsa. Chunki nima uchun? Bizda bitta xarakter bor, aka. Nima deydi bo'lsak, bu daroga chiqqandan keyin ikki kishi birov yiqiladi, birov yiqiladi. Uchinchi variant yo'q u yerda. Uchinchi variant yo'q. Uchinchi variant mana hozir necha degan narsa bo'lgan. Ko'p xalqimiz nidoni bo'lyapti, to'g'ri. Chunki juda zerikarli bo'lib ketyapti kurashlar. Zerikarli, zerikarli. Lekin hozir siz aytganday texnika rivojlanadi. Bolalar o'z ustida ko'proq ishlayapti. Zalni ko'proq ko'ryapti. Masalan, bir xil masalan ba'zi bir do'stlarimiz bor. To'g'ri, mana ota-bobomizning davrida bo'lgan, ular 3 xil 4 xil kurashgan degan. Ota-bobomiz davrida bunaqa kurashilganda, masalan, oyoqda ishlashni or bilgan. Bunga pasayishni or bilgan. Bu pasayish degani siz pirovozni tortganda yotib olishni uyat bilgan. Siz agar 2 marta shunday yonib pasaytirib tashlaydigan bo'lsangiz, masalan, endi o'zimizni tilimizga cho'ktirib tashlaydigan bo'lsangiz, qo'lni ko'tarib ketgan meni lozim yetmadi. Ya'ni kuchim yetmadi. Ha, bunda juda or deb, bunda or deb buni aytganmiz. Or degan masalan, biz ilojimiz yetmadimi, biz shunga to'g'ri tushunishimiz kerak. Hozir bu narsalar ko'payib ketyapti. Ba'zi polvonlarimiz to'g'ri shu narsani to'g'irlamayapti. Xo'p, masalan, internetdagi siz bilan bog'liq sizning o'sha uslublaringiz, o'sha siz yiqitgan va siz yiqilgan vaziyatlar juda ko'p muhokama bo'ladi. A few moments later. Shu o'rinda endi bir polvon bilan ochiqcha bir emas, men 3-4 tasini ko'rdim. U halol deyapti, siz yo'q deyapsiz. Urushib ketgan joyingiz bor, talashib ketgan joyingiz bor. O'zi umuman polvon polvon bilan do'st bo'ladimi yoki bu shunchaki salom alaykum yo'q o'tmaydi degan narsami? Biz hamma polvonlarni aka-ukamiz bir-birimizdan. Yoshi kattalardan akamiz bo'ladi, yoshi kichiklardan ukamiz bo'ladi. Ha. Bundan masalan bizniki endi nima desa bo'ladi? Bizda bitta she'r bor.
Halini maydonda otangni ayama degan joyim bor. Boshqa yerda. Halini maydonda otangni ayama degan joyim bor-da. Halini maydonida otangni ayama? Ha, endi kurashgan payting uni o'yinni sotib qo'yma, vijdoningni dedi. Vijdon degan sotding deganda bir zotga kelishib yiqilib qo'yishdi. Ya sen menga zot yarim ber, senga yarim beraman, yiqilib qo'y, ya menga chiqib ket deyishdi. Buni ordi sotganda buni aytadi. Oo. Ana endi o'rda chiqqandan keyin nima qilamiz? U ham masalan harakat qiladi yiqitishga, men ham harakat qilaman yiqitishga. Xo'p. Xo'p, keling, siz xos savoldan qochyapsiz-da. Shahboz polvon bilan bo'lgan voqea haqida fikringiz qanaqa? Internetda juda ko'p muhokama qilingan narsa. Shahboz bilan telefonda gaplashaman, do'stmiz. Xo'p. Endi u shunaqa nimagadir, endi uni joyi majburiyat sal buni jahli chiqqan. Xo'p, mana o'sha kadrni mana shu yerga qo'yib ketamiz. Mana kadrni ko'r, bildingiz qaysini aytayotganim. O'rnidan turib sizga naqib ketgan. O'sha vaziyatda nima bo'ldi? Menimcha, agar o'zini normalni deb tekma degan odam shu yerda tashlaydi. Shu davrada tashlab degani, shu to'y kurashda qoldi. Do'sti birodarlar bo'lib ketish kerak. Va o'sha janjaldan keyin kurash davom etgan va siz uni halol bosgansiz. Keyin mana kurash tugagandan keyin o'zaro munosabat. Bu ta'sir qildimi, qilmadimi bu holat? Baribir butun O'zbekistonni oldida. Nima gaplashamiz? Masalan, hozirgacha kulishib, do'stim, masalan, joy kelib hazillashib, masalan, u kelgan joyga, u yiqitgan joyga men yiqitaman. Shunaqa hayot. Lekin u agar siz har bir davrada yiqitgan raqibingiz bilan dushman bo'lib qoladigan bo'lsangiz, siz kurashishga hojat qolmaydi. Yo'q, endi siz hozir butun polvonlar nomidan gapirib yuboryapsiz-da, bu faqat zohid polvonni versiyasi, lekin ayrim polvonlar masalan yiqilgan raqibini umrini oxirigacha asosiy raqibi sanaydi. Men endi birov uchun yashayman. Men o'zimni oladigan bo'lsam fikrim, men nimaga bo'ladigan bo'lsa shu joyda qoladi. Men hammasini do'stman. Men birontasiga bir xususiyatim ham, bir yomonligi joyim yo'q. Men shu narsani bilaman. Shu kunga shu vaziyat, shu narsa shunda qolishini xohlayman. Xo'p, hamma ham shu yerda qoldiradimi? O'zi bilan olib ketadiganlar ham bormi yoki xafagarchiligini? Endi har kim bilan soxta o'zaversa, biror joyini gapira olmaymiz. To'g'ri aytganda, mavjud til xiralik qiladiganlar ham bordir. Lekin agar o'zini tushungan erkak bo'lsa, bu narsani shunda qoldiradi. To'g'ri, agar u narsani ichidagi g'urur, g'ujurni chiqarmoqchi bo'lsa, yanada mehnat qilib uni bosish kerak. Eng oson yo'li shu. Xo'p, siz nimaga har doim birov sizni tursa ham yoki itarsa ham yo'q, haqorat qilsa ham kulib ketasiz chekkaga qarab? Endi menga otam bitta narsa aytardi, o'g'lim, agar o'zingda haqiqiy erkakman, haqiqiy bir o'zimni madaniyatli insonman, ya bir meni gapimga quloq soladigan bo'lsang, birov to'yimizma degan. Birov to'y nimaga bizma deganligi, kimdir havas qilamiz, 20 yil yig'inamiz. Bir to'y berish uchun 20 yil ishlaymiz, qora mehnat qilamiz, xalqqa to'y beray, osh beray. Masalan, orzu niyat bermir. Bu niyat qilib qilgan narsani birovni to'yini hech qachon buzma degan. Bu narsa yomon. Xalqni qarshiga qolish, xalqdan o'zidan qolish, nazardan qolish bu juda yomon narsa. Shuning uchun yoshingiz ham shu gapni aytgan, o'g'lim, birov to'yini buzmasin. Bu niyatini ko'nglimni cho'ktirmadim. Allohga shukr, mana shu yoshga kelgan bo'lsam, birinchi bolani olib shapaloq urgan yigit emasman. Shuni kuzatdim, lekin haqiqatan. Birinchi bolani olib shapaloq urgan edim. Men masalan birodan qo'rqadigan joyim yo'q, birodan muttahamligim bor, emasmi? Meni otamni iltimosim. Xo'p, nima uchun sizni juda ham haterlaringiz ko'p? Ya'ni qaysi ma'noda sizga negativ komment yozadigan kurash muxlislari juda ham ko'p. To'g'ri, ichida pozitivlari ham juda ham ko'p, masalan maqtaydigani, lekin juda ko'pchilik sizni kurash uslubingizni ko'p tanqid qiladi. Buni o'zi sezasizmi? Mana endi o'ynat, bundan oldin ham savol berib ketdingiz. Men sizga aytdim, ota-bobomiz davrida yotish, turish degan narsa bo'lgan, uyalgan, masalan. Ha, turib chiqib ketgan. Bizda hozir bu narsa yo'q. Bizda hozir bekorlarimiz to'g'ri, ko'plariga tushuntirib, ey, yotma. Katta polvon bo'lsang ham uyatma, uyat bo'ladi deyapti. Masalanda bekor bo'lsa deganda mikrofon olib aytyapti. Lekin biz ba'zi bir insonlarimiz shu yotib olyapti. Mana men masalan siz bilan yarim soat kurashsam, agar siz kurash tanlamasangiz necha qilasiz? Necha qilishim? Yotib olsam bo'ldi. Har bir uslubimga yotishga harakat qilib vaqt cho'zib. Har qil siz vaziyatda men prim qilib olardim masalan. Har qil ishni zahotimga keltirardim. Masalan 10 qilda bir olib keladigan bo'lsak, 10 qilda bir tashib olasiz, yana qutulib qolasiz. Masalanda yana uzarsiz.
Mesela ben köp bırak. Ben mesela belki olurum. Mesela şu mesela biri. Öyle mesela. Öyle de yani. Olurken yuvat olsayan. Bura bekletsen mi? Yanar saklasan mı? Bekletinler. Toy zirkerli bol yaptı. Adamların köyünü kol yaptı. Ben şunun için hareket kılamam. Ya yıkılamam ya yıkılamam. Köp bırak. Demek için ki bana burada siz az yetersiniz. Bizde toy kuruş. Böyle diyeyim mesela. Onun için de hak yok. Ben bırakacağım ikisi mesela. Bankeler bırakacağım. Yok ben evimde işim yok dediğinde mesela ailesinin uzun tam ortasında işim var. Dedi ki ne gel? Biz şu otobağımızdan ödün mahallesine dediğinde bir oyun bu geldiği için hem de barada kızlar şu an Kore'yi, Kıraçlı Kore'yi, Tamaşa Kore'yi, kim kanak yıktı, kim kanak yıktı, kim kanak usul kılardı dediğinde nasıl için. Mesela biz ailede hem de işim var hem de. Dedi ki şu işini taşa, o zaman ırısını taşıyıp şu Tamaşa'yı barada. Ne için barada? Azartı gel. Azartı gel, o keyif kılış gerek. Kuruş gerek. Bu yerda haqiqiy brasoklar bo'lishi kerak, u yerda haqiqiy kurash bo'lishi kerak. Otajon, mana 4 oy masalan, mana hozir 4 oy necha qilamiz, hamma gapiryapti. Men nega aytib gapirayotganimdan xafa emasman. Nimaga? To'g'ri masalan, joy keladi, insonni bir jon. Xo'p, deylik, asos tovoq uchun men bilan kurashyapsiz. Ikkalamiz necha yaqildik? Xo'p, sovrin qanaqa bo'linadi? Endi bu to'y egalarining xohishiga. Xo'p, o'zi odatda urf odatga ko'ra qanaqa bo'linadi? Joyi kelsa masalan 100 dollar 100 dollar beradi. Joyi kelsa shu qo'yilgan zotni yarimini beradi masalan. Umuman bermasligi ham haqqi bormi? Bor. Masalan, men ham sizni yiqolmasam, siz ham meni yiqitolmasiz, demak bermasligi haqqi bor to'y egasi. Haqqi bor. Lekin masalan to'y egalar bitta narsani inobatga olish kerakki, masalan joyi kelsa 40 gradusdan issiq bo'ladi. 40 gradusdan. Bundan sonra hiç kim hiç yakalamadı, bormasa gerek benim için balonlarda. Çünkü her bir insan şeyde barışlarında ne kadar bir basa indi bu arada. Bunu zaptamaz. Burası üyatı. Mesela ben şahsen beni atım, köp sökerim. Ne mi sökerim? Yıkılıp koysam, tırnak bir kıma gelsen, ya tırnak bir kıma yapsan, ya uzun üstünde işleme yapsan de. Çocuk bize şundan kaçacağım, biz ihtiyar getirdik de. Doğru bana sen hazır, kimdir bana bir iki tane çay basanız, gapiribdi. Ular necha qilyapti, zot uchun deyapti. 100 dollar masalan beryapti to'ylarda. Joy kelsa masalan men Surxondaryodan 3-4 ta ukamni olib kelib kelsam 100 dollar yetmaydi. Nimaga yetmaydi? Masalan, agar uni 4 talasam palon bo'lib 4 talasam bossa masalan to'g'ri, zo'r bo'ladi. Masalan, joy kelsa 100 dollar bitta mashina zakaz qilasiz, kelasiz, ketasiz. Agar u narsa maqsad bo'ladi, u narsa maqsadga yetmaydi, chunki u bilan ertaga rivojlana olmaysiz. Xo'p, Zohid bolam bu ishni qilmayotgan ekan, lekin bu ishni qilayotganlar ham yo'q emasdir balki. Bekorga xalq shuncha gap gapirmasa kerak. Biz sizga tushuntiramiz, bu o'zimizning ayb bo'ladi-ku, palonlarning ayb bo'lyapmiz. Chunki biz hozir yiqilishdan uyalib qo'yapmiz, yiqilishdan uyalamiz. Bosh qing'ilishdan qilib qo'yadi. Nima qing'ilish deganda, birovni mehnatini kuydirib qo'yamiz. Birovni mehnatini kuydirishganda, siz yaxshi tayyorlanib borasiz, mehnat qilasiz. Sizden bu zaman zahvat zaman bitirip kuruyoruz ki kendi vakti çözersin. Vakti çöz zaman toyu tüketirme sizi kuydurup koyarım. Bunun ya kendisine halde gelip var. Biz de ben aldığınızda öttüm ki mesela hemen tamaşı gibi var. Ne için var? Yıkıtış gel. Yıkıtmayan ki halk kendisine gelip var. Mesela böyle polvon ayttı ki ben şu süpata yerleneceğinde avalları şu her bir polvon turtadan 5 yıldan kuraşardı bir toy tüketmeye kadar. Ve şu ya yıkıtardı ya yıkırardı. Ona kadar uzak hem devam etmezdi. Hazır xuddi tashqaridan kelishib olganday tuyulyapti hammaga. Ayniqsa ikkita nomdor polvon chiqadigan bo'lsa, bu 90% yo 80% durangga qarab ketib qolyapti. Shu fikrga munosabatingiz qanaqa? Aka, mana sizga aytib o'tganim, mana hozir internet juda rivojlandi. Internet rivojlangan nima? Men masalan o'tirib shu yerda u davlatda ko'rsatilgan polvonning kamchiligini ko'rib o'tiribman. Ha. Masalan, men ham ko'rganman kamchiligi qanaqa problem bo'ladi. Qanaqa zahvat oladi, qanaqa unga ishlashim kerak, uni qanaqa chapini topishim kerak. Masalan, bu narsalar bo'ladi. Bu hozir rivojlandi. Telegram, o'zingiz telefondan hamma ishni qilyapsiz, ko'ryapsiz. Kim kerak bo'lsa shu telefondan tomosha qilyapsiz, to'g'rimi? Texnika rivojlandi. Otabobomizda mana sizga aytayapman, ular yiqitish, 5-ta 6-ta yiqitish nimadan bo'lgan? Ular yotishni or bilgan. İlacı etmezsen kol götürüp çıkıp gitken, uyuyorken. İlacı var için toy egesini ve onu toyge yığılgan insanlar için şov kursatışı hareket edin. Şimdi. Hazır ne demek ki şov kursatışı mı yaptı bizi polovalarımız aksaret hal etti? Şimdi anlama desin bana da hazır. Nasıl bir saat yana kuruş, yana uçlar çıkıp yana da uçlar nandı diyor muhtemelen.
Doğru. Hazır bazı bir sebeplere göre şuna kurup duruyordu. Yine nasıl olsa inşallah harekette, hem harekette yakıtışıyor. Ha, nima uchun Zohid Polvonni duranglari ko'payib ketyapti? Mana shu savol sizga kelgan eng asosiy savollardan biri, eng ko'p kelgan savollardan biri. Mana hozir shu Yo, siz ham yutqizishga qo'rqayapsizmi? Yo'q, men yutqizishdan qo'rqmayman. Yutqizish bu nima narsa? Birovni kuydirgandan ko'ra yutqizganingiz ma'qul. Birovni kuydirgandan ko'ra, masalan, uni oldin to'sib, bir yigitni oldin qaytargandan ko'ra yiqilganingiz yaxshiroq. Masalan, u birovni oldin qaytarsaganda Siz ilojingiz yetmayapsiz buni, uni erkaksizki tanlang. Siz erkaksizki, Xudoga shukr, Alloh erkak qildi. Tug'dirdi. Masalan, erkak bo'lib tug'ildingizmi? Uni ayol ishini qilmashimiz kerak. Masalan, zo'rmi? Zo'rga tan olishimiz kerak. Masalan, tan olish degani nima? Zo'rga ilojingiz yetmayaptimi? Ayting uni. Uni uyat joyi yo'q. Uni masalan, men zo'r bilan olishib, oyog'ini ishlab, yotib, men zo'rni necha qildim degandan ko'ra, hammani qarg'ishga qo'ygandan ko'ra, unda qo'yilib qo'yganingiz yaxshiroq. Tushunarli. Ana endi meni necha qilgan bo'lsam 4-5 to'y. Hozir endi to'g'ri bu hozir men aytsam xuddi o'zimni oqlaganda deb qolaman. Ikkita qo'limdan jarohat olib qo'ydim. Bu barmoqchamni chiqarib qo'ydim, bu barmoqchamni chiqarib qo'ydim endi. Ikkita barmoqchamni. Ham endi mana oilaviy gripp bo'lib qoldik. Bu grippni orasida men qiziqib endi masalan mana bir xil to'y egalari akalarimizga, Barom akajon to'yiga deganman. Labs qo'ygan. Labs qilganman. Masalan, shunaqa vaziyatlarim bo'lganda, agar boraman deb va'da berganingizdan keyin telefon qiladi. Siz va'da berdingiz, labs degan joyini gapiradi, unda borasi lojingiz yo'q, bahona qilmaysiz. U labs nima masalan? Erkak kishining labs deganda masalan, shu bir aytgan gapingizga ishonadi bir insonda. Uni yutib qo'ymash kerak. Masalan, shu gerib sozim mana bir 3-4 oy kurashdim. Keyin bir ko'proq bir mazam qochib, tomoqlarim ishib, shunaqa bo'lib qoldik. Mana shuni evaziga 4-5 to'y kurasha olmadim. Lekin to'g'ri, shunda ham bir xil o'ylashim mumkin, bu shu holda ham bordi. Lekin ba'zi birlariga chaqirganligi uchun, va'da berganligimiz uchun bordik. Xo'p, Zohid Polvonni to'yga chaqirish necha pul hozir? Men shu paytgacha bir odam bir so'm olmaganman. Kim u, kim to'yga etsa, aytmaganini kim borganmiz. Bir xil to'g'ri, masalan, aka-uka masalan tanish bo'lsalar, ukajon mana shu kun to'y keng deydi. Bir xil masalan qiziqadi, masalan, balichik bu. Buni uyat yo'q. Masalan, men o'zim bir kimgadir balichik qilishim mumkin. Balichik deganda masalan, birov aka mana shu kun to'y qilyapmiz. Endi ko'chadan telefon qilgan istalgan odam to'yiga bora vermasangiz kerak. Endi biz boramiz. Mana qarang-da, hozir Surxondaryoda, Qashqadaryoda, Buxoroda bir kun to'y bo'lyapti. 3ta joyda. 3ta joyda bir kun to'y bor. Masalan, boringki ertaga masalan. 3tada 3ta belgilab qo'yildi. Keyin masalan, agar shu 3ta to'yda ikkitasi qiziqayotgan bo'lsa, birov telefon qilar, aka, masalan, shu kun to'y bor, biz to'yga keling dedi. Siz agar masalan vaziyatingiz so'rgisa, boramadingiz. Chunki shu to'yga borishga majbursiz. Nimaga? O'z insonni ishontirib qo'ydingiz. O'z inson sizni shu kuni kutyapti. Agar u masalan kurash bo'lmay qolgan joylarda bizda hech kim aytmasa ham borganmiz. Chunki bu to'g'ri, bizning non nasibamiz. Shu zotni olsak, borib to'yiga yiqilsak, masalan biz ham shuni oilamizga, o'zimizga ishlatamiz. Buni uyat joyi yo'q. Demak, Zohid Polvonni istalgan to'y qilayotgan odam bemalol xohlagan paytda raqamini topib, qo'ng'iroq qilib to'yga chaqirishi mumkin. Shunday. Masalan, lekin men bu gapingizga ishonmadim. Chunki men sizni intervyuga chaqirishim, ya'ni bir oy qidirishimga to'g'ri keldi. Yo, to'y o'tkazadigan ayrim insonlarda bo'ladimi faqat raqamingiz? Yo'q, bu mana hozir blogerlarda ham bor. Sizga ham sababini tushuntirdim, shu xabaringiz bo'lmasa, shu mazam yo'q aka dedim. To'g'rimi? To'g'ri. Telefon qildingiz akajon, shunaqa bir mazam yo'q. Ba'zi bir sabablarga keyinroq boraman dedim Toshkentga. Agar siz uzunda yoki Termizda bo'ladigan bo'lsa, siz chaqirim kun borishim mumkin edi. Endi masalan nima gap? Gap men haqimda emas. Mana masalan, to'y qilmoqchi bo'lgan, chunki mana Qashqadaryo, Surxondaryo ahli uchun bu savolim juda kulgili ham tuyulishi mumkin, chunki ular biladi qanaqa to'yga chaqirish. Shunday. Lekin Vodiy, Toshkent, bu tomon, masalan, qo'shni respublikalardan bizni kuzatishadi. Xo'p, polvonlarni chaqirish qanaqa bo'ladi to'yga? Mana shuni protsessi qiziq. Mana masalan, men to'y bermoqchiman. To'y bermoqchiman. Masalan, sizning nomeringizni topdim, to'g'ri? Masalan, hali kimlardir tanishida bordir yoki kimlardir siz aytganda joyingizni qizdiradi, bir 4-5 kun qidirganlar ham bo'ladi. Masalan, shu telefon qilib, akajon, mana shunaqa shu kun chiqsa kuni to'yimiz bor. Keling. Niyat qilib, masalan, zot qo'ymoqchimiz. Zot deb masalan niyat qilib qo'ymoqchimiz, aka. Ya birinchi tovoqqa, ikkinchi tovoqqa qolishtirmoqchimiz deb aytiladi. Bu masala to'g'ri. Uni hech qanaqa uni yashirish, bir nom qisiri ham yo'q. Ya sizga ikkinchi tovoqni qo'yaman, ya birinchi tovoqni qo'yaman, aka deydi.
Xo'p, asosiy tavoqni sizga qo'ymasa. U narsa bo'lib qolgan joylarim bo'lgan. Borganmisiz? Borganman. Qo'ymagan joyi ham bo'lgan. Ya masalan, ba'zi bir savobga bekovlar o'zgartirib yorgan joyi bo'lgan. Endi masalan, mikrofondagi odam o'zini planini tuzib ham ketadi, masalan, shunaqa joylar bo'lgan. Lekin undan masalan, to'yigidan ayib qidira olmaymiz. Endi to'yiga masalan, mana hozir 10 million, 20 million qilib tashlayapti. 10 million. Agar yiqitsangiz olib ketasiz. To'yiga sizga masalan, zotni mendan yarim tashib ketdi demaydi, birantasi. Mana shu yoshgacha kurashgan bo'lsam, kerak bo'lsa qo'shib berishi mumkin, lekin olib qolmaydi. Qo'ygan zotini-da masalan. Endi masalan, haligi nima dedi endi o'zbekchada necha qilib qolasiz? Bir xil joydan masalan, kamroq bergan joyi ham bor, bir xil joyda ko'proq ham bergan joyi bor. Bir xil payt shu zotni o'zini bergan joyi ham bor. Endi biz nolish qilgan taqdiringizda ham ishtirok uchun sizga biror narsa sovg'a qilingan joy bo'lganmi? Bor, bo'lgan. U shunchaki zohid polvon bo'lib to'yga kelib berganingiz uchun, to'g'rimi? Demak, meni savolimda o'rin bor. Masalan, mana ba'zi bir joylarda mana sizga hozir aytaymanku, bir vaziyatda masalan sizga va'da berib bora olmagan joylarimiz bo'lgan bizda. Va'da berib bora olmagan joylarimiz bo'lgan. Demak, o'zbek polvonlarini to'yga chaqirish juda ham oddiy protsess ekan-da, demak. Shunday. Raqamingizni topolsam bo'ldi. Vaziyatini so'raydi, agar vaziyat shu kuni bo'sh bo'lsangiz. Ha, shu kuni masalan. Endi qaray savol sizga. Bir kunda ikkita joyda kurash bo'lyapti. Surxondaryoda bir juda bir katta biznesmenni deylik, tasavvur qilaylik, to'yi bo'lyapti, qilyapti va Surxondaryoda bir oddiyroq odamni to'yi bo'lyapti. Endi xohlaymizmi, yo'q, boya aytganingizdek, baribir birinchi tavoqqa nima qo'yilgani asosiy savol bo'lsa kerak ancha polvonlar uchun. Endi masalan, bu narsa ham ko'p bo'lgan. To'g'ri, o'zimizda ham hozir sizning savolingizga o'rinli javob. Agar masalan, vaziyatga qaraydi. Vaziyat nima? Mana men uzunda to'yib, mana men ko'p to'yga bormaganman, katta to'ylarga. Uzunda mahallamda to'y bo'lganligi uchun. Masalan, uzun masalan meni viloyatda endi masalan bu yer yuzi hamma joy Allohniki, hech kimda joyi yo'q. Lekin shu rayonda tug'ilib, shu rayonni masalan himoya qiladigan bo'ladigan bo'lsak, mana Termizda juda katta kurash bo'ldi yaqinda, men borganim yo'q. Nimaga? Chunki uzundagi to'yiga telefon qilib, "Uka, sen uzunda ketsan. Shu sizlarga baliqchilik qilib, men uzunda to'y qilyapman." deganligi uchun uzunda qolib olishganmiz. Endi masalan to'g'ri siz aytgan joyga keladi, katta to'ylarga ketamiz. Masalan, joyga keladi, shu katta to'yga borib, may to'yga borsangiz, bizni xalq bir xilda masalan shunaqa gapiradigan ko'kalarimiz ham bor-da, qo'rqib shu katta to'yga bora olmadi degan joyi bo'ladi. Ko'rasizmi? Katta polvonlardan qo'rqib bor. Ha, bu bora olmadi degan joyi ham bor-da. Shuning uchun nima desam bo'ladi? Inson avvalambor o'zini sharoitiga, birovni ko'ngilini sindirmaslikka. Bunda kambag'al boy to'y qildi degan bilan u masalan shu kambag'al to'yni olgan zotingiz kirsa 4 ta katta boyning to'yidan ziyod tatilishi mumkin. Barakali bo'lishi mumkin. Chunki u kambag'al qancha uni xursand bo'ladi, uni o'zi his qiladi. Chunki palonda borsa, netilga men masalan netilga zo'r palonda borsa, to'g'ri boy kelib to'y berishi mumkin, lekin kambag'aldan xursand odam bo'lmaydi. Nimagaki meni shu holimda shular keldi deb u bir umr eslaydi. To'g'ri. Kambag'al mana shunday bo'ladi. Yillar o'tib o'sha videolarini ko'radi. Ha, u masalan nimaga eslaydi? Chunki uni masalan to'g'rimiz bu dunyoda har kim har xil. Kimdir pulni istayapti, kimdir juda qiynalyapti. Kimdir masalan oilaviy sharoiti, kimdir kasalchilik. Shuning uchun har kimni hamman har qilingla tushunish kerak. Hamman joyiga inson o'zini qo'yib ko'rish kerak. Bir xil yozadi, bu tamom bo'lib qopti, bu narsa bo'lib qopti deydi. Lekin bu jon aka-da. Masalan, bu o'zimizni qo'limiz emas. Xo'p, Zohid Polvon shu kunga qadar eng katta olgan o'sha zoti nima? Bitta kurashganini o'zida. 100 million olganmi o'zi? Masalan, o'zimiz pulga 200 million olgan joy ham bo'lgan. Eng kattasi desiz, balki mashinadir. Shu mashinalar olganman, Damas olganman, boshqa mashina. Men Tojikiston Respublikasida bir sezonda 7 ta mashina olgan joyim bor. Mavsumda ichida. Mana O'zbekistonda masalan juda ko'p sovrin olganman, Xudoga shukr. Yo, eng esingizda qolgan bir kechadagi eng kattasi. Kurs deydi yani. Meni eng esimda qoladigan narsam birinchi marta tovuq qolishganimda. Shunda qish edingiz? Shunda 17 yoshimdan ekan qishlog'imizda tovuq tashadi. Bir echki 1 gram tashagan. U siz o'sha payt uchun bu juda katta narsa. U men uchun endi u endi nima desam buni aytib berish ham qo'limdan kelmasa degan narsalar. Bu men shundan 3 kunni mendan xursand odam bo'lmagan. Xo'p, kurashlar bilan yakunlangan. 3 kun hech kim chiqmagan, men birinchi tavoqda olganman. Nimaga? Shu paytda yiqitganman, yiqitib boshlaganman. Meni yiqitib yuradigan bolalar shu kun chiqmadi degan. Tushunasizmi?
Demek alışmasın algansız bir işte. Şu günü ben mesela önce beni yıktı öğretken bunlar yıktı başlayken ben şıma olsun 2017 yıl. Mesela ondan aldım beni hemen yıktı dedim şu devrede hiç kim çıkalmadı yani mesela çıkalmayanı mı? Şu bedime önce yakışı alışıp başlayken ben. Forma değiliz. Formada şu günü gün kursan bugün ben. Demek ben hala köp narsala gelirsem bu olarak kendine gelen narsa bugün şu günü. Bitti gelen, bitti içkiden başlayın. Bitti gelen, bitti içki. Ondan ki ne işte zaten onu yestirmeme kızıkmam çünkü doğru mesela onu işlerken muallemge narsa kıyamam, yiyem içkem ben, cüda katta narsalar olgen ben. Bir günde 3'te 4'te lan tüyü o gün cahim bugün mesela değil mi? Şuna kabahatlı bu, bir günde 3'te tüyü o günüm kürüm bugün. Şuna kabahatlar bugün. Bana Tacikistan diyeyim, 4'te tüyü o gün kürüm bugün, bir günde. Ha, 4'te tüyü de yani, bizim pülümüzü çaksın hiç bildi yani? Tacikistan'da mesela şu kreşte borgen bulsam, 50 milyon, 60 milyon bugün ben mesela. Yani, tüyü alas, atken ben, uykuyen ben. Cahiki 100 milyon bugün ben. Tüyü, maaşını birden o gün cahim bugün de. Uzumuzda mesela bana Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxorodan Xorazm mesela oladigan bo'lsak, hamma joydan olgan bo'lsam ham, lekin siz aytgan echkimdan gilamda o'rinda hech qaysi bosmagan hali. O'shani energiyasi o'shani. Uni xursandchiligi yo'q menda hali. To'g'ri mesela xursand bo'laman raqiblarni, kattalarni olishdi, mana hozir. Qo'yma. Allah'a şükür, Tacikistan'da, Özbekistan'da benimce doğru, benim yıkıtkendir. Beni yıkıtmadan adamım kalmadı. Şimdi uzunlu pakelindeyim dağılır. Benim yıkıtken, benim mesela bunu da yıkıttım, beni yıkılan. Tacikistan'da hem Allah'a şükür, yıkıtmadan polvanımam kalmadı. Tacikistan'da hem. Tacikistan hakkında alakalı soru var mıydı? Şunun cahı yerine verip gittim. Tacikistan'daki hakemliği hakkında fikiriz kanak mı? En kop camı tekersiz masajız gereği olsun. Şimdi 2-3 baskıncağımız hem olamayacağımız bugün Tacikistan'da. 2-3 bastı dedi yani 2-3 metre halalge vurup, halal düşürüp, lakin yutmayın yansın. Ha, yani cahı kiyen, çizdi organ peytimizden, mesela bu kreş havalinde buladı. Ha, şeker, var, şeker bana madem deyken polonumda kreş geldim. Doğru, ben üstelikle şuna oraya yapayım, ben tohta dedim de yaptı. Lakin, doğru, yani mesela, onlar da düşüncesimiz, uzun düşüncemden olacağım olsak, onu ilacı yukarımdı işte. Şundaki kreş geldi. Şu zatım neyim birmeyken, mesela neyim darlıken okuradığım sen, lakin tartışmayan cahimiz var bugün. Kiyin, yana başa koydu, kreşip, kiyin şunda yıktıken ben. Şunda, yok mu lan, düşünün şimdi böyle tabi yelçelik, bunda hafaçelik cahimiz yok. Doğru. Yelçelik yani kaysi manadır? Yelçelik diyen, ben de hamsızım gen, ben namız hata yapıp koyamız, cahı ikisi adaşı koyamız. Bir ay bilsin, tepede tartıp. Tacikistanlı, akü kararı görüyorsak, onlar da yeni mesela, onlar da şunası var, onlar da yıktıken onların balçılık kıladı. Mesela onlar da şuna kadar ki, onlar şuna da yeni mesela ne zaman alırdı? Tarafkaşlıktan koru köprak? Yıktıken, yeni mesela misafirge köprak verdim, onun olsunluk kıladı. Mesela şimdi hiç mertte var gelmesek, olsak, bana mertte mesela halkıdan ben davalım bugün ben. Çünkü hem asa, mesela ne var, davalın dediğinde, adamın kaderi getirdi. Hiç mertte olsayım, rahmet. Ana salam şunun için endi biz O'zbekiston Tojikiston imdesi bo'lsak endi aralashib ketganmiz. To'g'ri. Masalan hozir hammamiz imdesi agar surishib chiqayotgan bo'lsak beganamiz o'zi yo'qda endi. To'g'ri ba'zi bir masalan kimdir orada xato qilib qo'yganmiz yo ulardan yo bizdan lekin bir-birimiz qoralashga haqqimiz yo'q. Chunki o'rdan necha bir oilalar ulashyapti masalan bir-birimdan aka-ukalar, do'st birodarlar. Necha ming yillardan beri. Necha ming yillar u masalan unga aqlimiz ham yetmaydi. U bundan keyin inshaalloh davom etadi degan umiddamiz. Hop, sizga hech va'da qilingan zotni hamma nomda aytib, keyin bermagan holatlar ham bo'lganmi? Bo'lgan. Qaysi birini eslasiz, eng alam qiladigan? Endi u borib ketadi, elchilik. Lekin u men ismini aytsam 99% dan 1% desa ham bo'ladi. O'sha eng esingizda qolgani qaysi bo'lgan? Endi bir xil joydan masalan chaqiradi. Keling polvon, mashinada kurashasiz. Shunaqa zot deydi. Shu benimce salgana Samarqandda şimdi bir veya keçe yapıp gitti. Şimdi avtomobilge final geçer barışımız kereke de. Şimdi toy tüköp gitti deyindi. Samarqandda. Şimdi ben işler sabahı kaydıken ben. Ben de mi? Ben tersi. Doğrusu çürmeyi kaldım hazır. Biz Bukhara'da müsabakadan çıktık. Bukhara'da şimdi avtomobil damaz maşını koyuldu deyengi. Oyadan avtomobil damaz yuttum. Ertesi gün bir adı Samarqandda kuraş buldu. Birinci savurunge avtomobil koyuldu. Kek müsabaka tarzı da.
kurashib borishiga. Ya'ni 4 ta yo 5 ta. Ha, endi shunda hamma kurashni masalan kurashib oldi, keyin biz 2 ta Surxondaryo to'g'ri kelib qoldik. Men kurashmadim. Men kurashmadim, aytdim, siz kurashinglar degan joyda nima qildim. Keyin shunda men endi keyin final musobaqa tarzida boshlandi endi. Musobaqa tarzida kurash bo'ldi. Shunda men 2 ta 3 ta yutdim. Uje men bu tarafdan bu guruhdan finalga kelib chiqib turdim. Endi masalan final deganda avtomobilga uje kelib bo'ldim. O yerda 2 ta polvon qoldi. Endi masalan 2 ta polvon qoldi. U ikkalasi kurashdi. Shundan keyin kechib ketdi. Shunda tugatib yorib men shunda quruq aytgan joyim bor. Mashinani kimga berishdi? Hech kimga bermadi. Lekin zo'r tomoshani. Lekin shunda masalan to'g'ri, lekin shunda men shu narsaga masalan meni kurashtirish kerak edi. Nimaga kurashtir masalan to'g'ri, o'zimga meni nimagaki bu yerdan yutib bordim men. 2 ta 3 ta yutib bordim, men yutib turibman. Men aytdim masalan ikkalasi birov masalan kurashtirdim, kim yutsa yutqizsa aytinglar, halolda men kurashaman. Endi masalan to'g'ri, ikkalasi ham mendan bilsa yengil edi. Birov masalan ikkalasi ham beganmiz, birov akam, birov oshnam bo'ladi. Ular masalan yengil qozoq qilib bo'ladigan bo'lsa, birov Sarvar Shomurodov. Birov 81 kilo, birov 90 kilodan edi shubhaydi. Endi to'g'ri, ular masalan yo bir oddiy yano bir mensimaslik raqibda emas edi. Lekin shubhaydi masalan men ham formamda edim. Shunda ya'ni sizni kuydirishdi, sizni tilingiz bilan aytganda. Men shunda men o'ylayman, kuydim men shunda. Chunki men masalan agar siz aytganda ya necha yil qilganimda, ya narsa qilganimda men alam qilmasdim. Shunda men quruq aytganman. Xo'p, polvonlarni gilamdagi, ya'ni o'sha davradagi umri necha yil? Buni hech kim bilmaydi. Yo, o'zi eng zo'ri qaysi deb o'ylaysiz? Qatta to'xtatish kerak deb o'ylaysiz? Endi buni sizga aytadigan bo'lsam, buni masalan sport bir gulday-da, endi sport gulday degani insonni bitta travma chiqarib qo'yadi sportdan. Travma degani bir joyingiz qaytib ketdi, bir joyingiz netoya bir bitmay qolib, bu narsa sizni sportda uje to'xtatadi degani, bu kaloriyani yopdi degani. Shuning uchun agar bir o'ziga qarab mana kurashadigan bo'lsa, endi masalan 10 yil, 12 yil. Xo'p, Zohid polvonni zo'r bo'lib chiqqandan keyingi mavsumi. Xo'p, Zohid polvonni o'sha ya'ni piki o'tib ketdimi yo hali tugamadimi yoki endi pikiga chiqdingizmi? Men aytaman, masalan, endi shu mahallagacha to'g'ri, masalan, ba'zi birlar sababli men yaxshi tanofga qilolganim yo'q. Kim bu ba'zi birlar? Masalan, oilaviy sharoitim. Ha, masalan, otamning mazasi bo'lmadi, narsa qildi, men yaxshi tanof qilolganim yo'q. Mana endi nasibda tanofga qilib, yanada kurashishga harakat qilmoqchiman. Lekin nasib bo'lsa, bu narsa o'ylagan narsamga ham erishgan taqdirimda ham men kurashda ja cho'zish niyatim yo'q. To'g'risida? Endi yana necha yil taxminan? Sizning boringki, o'zi masalan, o'zi davrani o'zi ko'rsatib qo'yadi sizni. O'zi pishganingizni. Bir yosh chiqib keladi, o'zi davrani baylaydi u. Yosh sportchi. Yo, men bu savolni bekor berganim yo'q. Juda ko'plab polvonlar, bu aslida kasallikda. Bu polvonlar ham o'zi bir kasallik. Buni xumori bor, buni juda ko'p polvonlar yoshlik davrida, o'sha yengilmas davrida orttirgan obro'sini, keyin ketma-ket yiqilib qolaverib, to'kib tashlagan holatlarini ham ko'p ko'rasiz o'zingiz. Hayotingiz davomida siz halqichida yurasiz. Aynan shu masalada so'ramoqchi edim. Shu narsaga arziydimi? Yo'q. Masalan, har bir narsani yig'ish qiyin. Yig'ishda har bir narsani, lekin yo'qotish oson. To'g'ri. Masalan, bir insonni ko'ngilni olish ham juda qiyin, lekin uni sindirish bitta gap yetadi. Masalan, bir insonni ko'ngilni olib sindirish qanaqa? U sindirishda masalan bitta gap yetarli degani kurash ham shunaqa. Bir xalta nazaridan qoldingizmi? Bu shu narsadan qolasiz. Masalan, mana hozir hamma narsa nima chiroyli qilyapti? Xalq, muxlis odamlar. Ha, tasavvur qiling. Hamma narsa nima, masalan, ko'p qarama, Alloh mana kurashma, masalan, bir futbolga bo'lsa ham xalq balet qiladi, masalan, kirib. Yana boksga bo'lsa ham, masalan, xalq kiradi, baqir chaqirib, olqish olib. Tasavvur qiling, hech kim 2 kishi olishmaydimi, 2 kishi urushmaydimi, hech kim bo'lmasa. Yoningizda. Shuning uchun xalq ham musiqa qilib ish qilish kerak. Polvonni sotin ustiga. Zohid polvon. To'y kurashi ortidan ishlab topgan, jamg'argan kapitaliz 200 ming dollardan ko'pmi, kammi? Joy kelgan bir sezonda bo'lmasa, 2 sezonda topgan joyimiz bo'lmasa, 3 sezonda topgan bo'lishimiz mumkin.
Men juda ko'p narsa qildim. Hamma narsam bor. Oilam tinch, oilam yonida sharoitim bor. Yomon emas, xudoga shukr, hammasi to'y kurash orqasidan qildim. Xo'p, bizneslarchi? Bizneslar ham bo'lar, xudoga shukr, mana shunda aka-xondalarimiz o'rni Qashqadaryodan, Oyoqdan, Surxondaryodan. Men bir ikkita yaqin akalarim bor. Ismlari Bekzod edi. Ikkalasi Addash. Ismlari o'zgardimi? Ikkalasi ham bittada, ismi bitta, ikkalasi ham yaqin akalarim bittasi. Mana shu meni yaxshi yomon kunimda, mana Olim aka deb masalan, Bahrom aka bor. Masalan, meni yomon kunlarimda qarashgan akalarim bor. Masalan, men hech qachon orqaga qaytishga haqqim yo'q, chunki u insonlar menga hamisha dalda ana shunday bo'lib turibdi. Kelajakda baribir aytyapsiz-ku, juda uzoq yurgim yo'q kurashda deb. Xo'p, ertaga to'y kurashlarida chiqsangiz, o'zingizni hayotni qaysi yo'nalishida ko'ryapsiz daromad qilish manbai sifatida? Inshaalloh mana davlat ishiga masalan chaqirib turibdi. Davlat ishiga niyatim bor, chunki davlat ishi degani masalan vatanimga xizmat qilish niyatim masalan qiziqam yoshligimdan. Chunki men ham bir vatan deganda bu masalan onaga tenglashtirgan narsa bu vatan. Ha. Ikki masalan hozir o'qidim, diplomni oldim, trenerlik qilmoqchiman o'zi. Asli niyatim trenerlik qilish ham masalan o'zimizda. Shunday qishloqdan chiqilmagan bolalar yetishilmay masalan bir finans masalan jamg'arma tomonidan yetishilmagan bolalarga bir yordam qilish qo'limdan kelsa inshaalloh. Siz aytayotgandek bir biznesni yo'lga qo'yib olib, sharoitim yetsa qishloqdagi mana chekka-chukkadagi bolalarga bir yordam qilish, to'g'ri. Uni masalan osini olmasam yordam qilishga harakat qilaman. Hozir ayni damda necha foiz biznesmensiz, necha foiz davlat xodimisiz va necha foiz polvonsiz? Hozir endi eng ko'pi kurashda. Necha foiz? 80% desam bo'ladi. Qolgan 20% biznesda. Ha. O'sha 20% ham xalaqit bermayaptimi to'liq kurashga e'tibor qaratishingizga? Beradi. Agar yaxshi sportsmen bo'laman desangiz, sizning haqqingizni chalg'ishga. Chunki chalg'itadigan narsalar ko'pmi hayotingizda? Endi bor. Masalan, bu chalg'itadigan narsalar bor. Lekin agar o'zini tushunib, tutib olgan sportsmen bo'lsa, sportdan boshqa narsani ustidan qo'ymash kerak, agar sport ichida bo'ladigan bo'lsa. Shundagina siz o'ylagan natijaga erisha olasiz. Hayotingizdagi eng katta faxrlanadigan narsangiz? Birinchi faxrlanadigan narsam shunday tinch vatanda yashaganimdan faxrlanaman. Hop, hayotingizni o'zgartirib yuborgan bitta voqea. Endi hayotimni o'zgartirib yuborgan bitta voqea yaxshilik ko'zlarga qo'yib. Yo'qchilik va otamda tin gaplari. Nimadan juda ham qattiq qo'rqasiz? Men endi nimadan yaqin, shu yaqinlarim bo'lsa bo'ldi, boshqa hech narsadan qo'rqmayman yonimda. Nimangiz bilan faxrlanasiz? Endi ya'ni nimangiz borki, mana shu narsam bor deb bemalol faxrlanib ayta olasiz? Men faxrlanib shu Allohga shukr, masalan shuncha xalqda ishlab yuribman, shuncha aka-ukalarim, shuncha do'st-birodarlarim, mushtlarim faxrlanaman. Chunki mana shu narsaga faxrlangan ishim, shu kurash tanlab afsuslanmayman. Shuning orqasidan men hamma narsani topdim. O'zingizga juda ham yoqmasa-da qilishga majbur bo'ladigan ishlaringiz bormi hayotda? Joy kelgan bo'lgan. Nima u? Endi uni sirlarga javobsin. Yo, sir bo'lmaydi endi, o'sha yergacha yetdingiz-ku. Endi uni qolsin shu joyi. Juda qattiq esingizda qolgan ekan. Ha. Mayl. Kuningizni nimasiz tasavvur qila olmaysiz? Kunimda endi masalan hozirgi mahal bir kurash bo'lib turib borolmasam shu kunimni yaxshi tasavvur qila olmayman. Shu kurashga borolmay qolsam, ya bir mazam bo'lmay, ya bir ishim chiqib qolsa, shu kunim yaxshi o'tmaydi. Agar tarixni o'zgartira olganingizda, uni o'zgartirgan bo'larmidingiz yoki shundayligicha saqlab qolgan bo'larmidingiz? Endi tarixni avvalambor o'zgartirishga bizni qurimiz yetmaydi, lekin men shu hayotimdan Xudoga shukr roziman. Bitta otam bo'lganda bo'ldi edi. Yonimizda. Xo'p, Zohid Polvon 15 yildan keyin o'zini qayerda ko'ryapti? Necha yildan keyin? 15 yildan keyin. Yaxshi insonning yonida deb o'ylayman. Tushingizda ham ko'rmagan, lekin hayotda erishgan narsangiz bormi? Bor. Nima? Shu darajaga yetish. Polvonlar orasida do'stlik bo'lishiga ishonasizmi yoki yo'q? Albatta ishonaman. Polvonlik do'stlik bu. Nimani unutishni xohlardingiz juda ham? Shu yoshlikda esasiz, xohlamasdim. O'zingizni eng katta 3 ta kamchiligingiz? Sal tangasoraman. Birinchi katta xatoyim. Sal bek qintiraman. 3-chisi?
üçüncü sefer yine de mesela mehnat kıyamda aldım ki yine de yukarı bir tepere alacağı yetişken bollardım diye öyle mi? Sizge sağa kılınca en zor sağa kaysa en özgeçe sağa yad izde kalın? Otam sağası. Neydi? Veli kapmerken. Siz onu yapmayatken İngiliz'in yüz İngiliz'e aitledi yan adamlarla münasebet etsin kanaka? Hafı bu mu ben? Hakikaten dost yüz İngiliz'e aitledi açtı. O zaman dostla sen ya degen insan, o zaman siz kimseyle izletedi. Kim bilen bir saat oturup yapılaşın dünyayla bergen bulardınız? Otam bilen. Nemen ait bergen bulardınız eğer hayat bugarlarda aldınız daha sonra? Bir tane sana ait bulardım. Şu bir umur içinde otam bariliğine fakirlenmiş ait bulardım. Demek yetişki ulgurma gelmişsiniz ya yaşlı gelmişsiniz? Yaşlı gelmişsiniz. Hayat yolunu belgilep beredigen insandaki üçte en muhim kıslat değil mi? Mesela? Kaysa insandaki üçte, insanlardaki kaysa üçte kıslatını en muhim edip saplıyorsunuz? Avalan bir birincisi insan buluş. İnsan degen de yakışı insan buluş, buraya gam vermezlik, buraya azap vermezken ve buraya toğu kol dengesi yerden veredigen insan. Buluştu, tavsiye verirdim. Telefonda otkızadığın vaktiniz, maşgul olup ki gitkızadığın vaktinizden köpürağı mı, kemrağı mı? Köpürağı. Hazır ki makalı. Şunu için ben salgın orkaya kayıtkanım bana şey oldu. Şimdi Joy'u kiradı. Telefonda köpürağı otkızken dersimiz. Şu kuraşlar kuramızız, köpü. Kuraş kuru otkızamız yedi. Hop. Arzu kılış faydalı mı? Yok ki vaktini bir kadar gitkızış mı bu? Arzu ne mi kılış gerek? Mehnat dem kılış gerek. Kaysi biri muhimdir o? Mehnat. Mehnat kısayınız arzu keladı. Gelecekte nemen organ işini cüdeyem isteyapsız? Gelecekte ben birinci orunda vatanımga, oylamga yordam tegeyecekte insan buluştu havas kılamam. Hop, sizin tanqid kılışsa reaksiyangiz? Tanqid kılışsa? Sizin tanqid kılışsa bu narsaga reaksiyangiz qanaqa bo'ladi? Agar şu ayıbımda aytadigan bo'lsa men xursand bo'laman. Agar noto'g'ri qiladigan bo'lsa tushuntiraman. O'z xarakteringizni 5 ta so'z bilan tasvirlang. Endi o'z xarakterim masalan, birovga yomonlik qilganim yo'q, birovga yomon gapirganim yo'q. Va yomonlik qilishga qiziqishim ham yo'q. Bir yaxshi ish qilishga biroz kuchingiz yoki yuragingiz dog' bermagan joyi bo'lganmi, qilishingiz kerakligini sezgansiz? Mana hozir mana ko'p mana katta insonlar, oqsoqollarimiz masjid qurayapti. Mana bir buni ko'ryapsiz. Ba'zi bir qiynalgan oilalarga, bir ba'zi kasal bolalarga qilyapti. Shularga qiynasidan qo'limizdan kelsa, shularga yordam qilsak juda yaxshi bo'ladi. Mana bir xil oilalar ko'ryapsiz hozir. Masalan, nogironlar bor, narsalari bor, sal muhtoj. Lekin agar shularga yordam qiladigan bo'lsak, bizga undan da ziyod beradigan narsa Alloh o'z beradi. Agar hayotingiz haqida film olinganda, filmi nomi nima bo'lgan bo'lar? Mening hayotimda mi? Endi bizning hayotimda bo'lmagan narsalar hisob qolmadi, to'g'risi endi. O'sha kino noti nima bo'lar? Joyi keldi, sho'x bo'ldik, joyi keldi, masalan, hamma narsaga erishdim deganda, masalan, ishongan tog'imiz, otamni olamdan o'tkazdik. Endi bu nima desam bo'ladi? Endi buni ishlab yo'q narsamiz yo'q. To'g'ri, lekin nomi ham bo'lishi kerak bu filmni. Nomi nima deymiz endi? Achiq hayot deymiz, nima deymiz? Lekin buni juda achiq hayot ham deb bo'lmaydi. Bunaqa turli bor odamni achiq hayot deyishi ham bilmadim. Hop. Hayotni pul o'zgartirganda aka nimalar bo'lmasdi. Bu pul hech narsa emas. Bu pul bir kun bor, bir kun yo'q narsa bu. Pul bilan hayotni taqqisa bo'lmaydi. Shunaqa deysizmi? Pulsiz ham hayot bo'lmaydi-da. Yo'q, ta'ziya rahmat. Lekin siz aytgan narsadan pul bilan qaytarib bo'lmaydi-da. Yo'qoshilaman. Har bir qilingan ishga bu dunyoni o'zi javob berish kerak degan so'z to'g'rimi noto'g'rimi? Endi masalan javob bermayotganlar ham bor. Javob berayotganlar ham bor. Lekin baribir javob beramiz. Uni javob bermasanglar yo'q. Baribir uni bilmay qilib qo'yib, masalan bo'yinga olmaydi yo tan qo'ygan joyim uni farzandimizga yo bir oilamizga tegib ketyapti. Xo'p, har bir inson umri davomida hech bo'lmasa bir marta shu ishni qilib ko'rish kerak deb hisoblaydigan narsangiz bormi? Bor. Nima? Yaxshilikni birinchi o'rinda qilib ko'rish kerak. Qo'rqmasdan. Xo'p, muvaffaqiyatli bo'lish nechi foiz omadga, nechi foiz mehnatga bog'liq?
To'g'ri, masalan, men o'zimda oladigan bo'lsam, men ko'proq o'zim masalan tasavvur qilmagan narsamga yetishganman. Men o'zimni oladigan bo'lsam. Lekin agar bu siz aytayotgan gapga masalan, birinchi o'rinda omaddan ko'ra ko'proq mehnat. Agar siz mehnat qilib harakat qilsangiz, sizni mehnatingizga yarasha mukofot olasiz. So'nggi savol, kuch nimada? Kuch ishonch. Ishonch, mehnat va orqangizda turganlarni ko'z oldingizga o'tkazish. Sizga ishongan odamlarni yuzini yorug' qilish. Rahmat, bugun Dangalni maxsus sonida Zohid Polvon bo'ldi. Rahmat ishtirok uchun. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uni YouTube'dagi, Instagram'dagi, Telegram, Facebook'dagi va barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilarga fikrlaringiz bo'lsin. Rahmat. Avvalo Marokashingizga omad. Hech qachon to'xtamang. Yaxshi niyatlar, yaxshi niyatlar bo'lsa, Alloh niyatlaringizni yetkazsin. Men aytayotgan narsam, avvalambor jamiyki mo'min musulmon xalqini Alloh subhanahu taolo asrasin. Mana ba'zi bir joylarda notinchlik bo'lyapti. Ularga Alloh o'zi iroda kuch quvvat bersin. Bizdan shu do'st, chet musofirdagilarga va oilasida o'tirayotganlarga Alloh hammamizni nimaki yomon narsalardan o'z asrab, doimo yaxshi, yaxshi kun o'tirishni nasib etsin. Shu tinch va yaxshi yashashni Allohdan so'raymiz. Hammani xonadonni to'y bo'lsin. Rahmat kattakon. Bugun Zohid Polvon bo'ldi biz bilan.